Kino bo'yicha o'ta ham yoshligimdagi eng katta yolg'onlardan bittasini aytaymi? Yason va Argonavtlar, Merlin, bularni hammasi serial emas ekan. Butun kino ekan. Haligi mag'rib tunlari там. Bizni yoshligimizda aldab, shuni 6 seriyaga bo'lib, bir xatda qo'yib bergan akalar, sizlarni qoralayman va na'latlayman. И Qashqirlar makoni ham 300 seriya emas, 97 seriya. Lekin turk seriallarini 90 seriyani 300 qilib berganlar baraka topsin, наоборот. 2,5 soatlik serial kim ko'radi? Turklardan tashqari, tavba qildi, astag'firulloh. Ужас. Man yaqinda Syogunni eski anaqasini kino 12 soat u. Ha, lekin u atigi uchta seriya ekan. Yo'q, Ha, seriya. Uchta uzun seriya ekan. Biz uni 12 kun Ha, ko'rganmiz. shunaqa, 12 hafta, aka. 12 hafta. 12 hafta ko'rganmiz uni.